Bizlarni kechirmasang, bizlarni boshqa kechiradigan zot yo'q. Robbimiz, seni ostonangga Laylatul Qadr kechasi Robbim bizlarni kechiradi. Tilovati Qur'onlardan keyin duolar ijobat bo'ladi deb mana shu ilinjda seni uyingga keldik. O'zi aslida seni uyingga kelishlikka biz uyalamiz. Biz gunohkormiz, biz xato qildik, biz yo'ldan adashdik. Parvardigoro, qabrning azobidan biz qo'rqamiz. Parvardigor, qabrda yolg'iz bo'lganimizga bizlarga rahm qilgin. Qiyomatni dahshatlari bo'lganda yosh bolani, beshikda turgan bolani sochi oqaradi degansan. O'shan dahshatlardan bizlarni xalos qilgin. Sen rahm qilgin bizlarga. Alloh taolo bizlarga yaxshilik bergin. Robbim, biz ojizmiz, biz kamtarmiz, o'z o'rnida biz kibrlimiz. Alloh taolo kibr qalbida zarra bo'lsa, jannatni hidini ham hidlamaydi degansan. Robbim, biz